2000'dan ortiq odamlarini ish bilan ta'minlab joylashtirishlaringizni qat'iyan nima deydi, iltimos qilib so'rab qolar edim. Muzrobot hokimimiz, xotin-qizlar rahbari Fotima Nurburodova Fotimaga umuman ham inson odamchiligi yo'q bulardi. Bu sizdan kelaydigan narsalarni bular yeb charchamayapti, charchashmaydi. Bu Fotimani qo'lidan keladigan narsa shunchaki arizalarimni, mana shuncha arizalarimni soxta imzo bilan, soxta ariza bilan uyimga kelib rasmlarga tushirib ketib yopyapti. Buni qo'lidan keladigan hokimimizni so'zi ham, tishi ham o'tmayapti. Sizga o'xshagan hokim bo'lgan 5-6tasini boshini yib almashtirtirgan. Chunki izim kuchli deyaptimi, lekin senda xudodan ustun kela olmaysan, Fotima. Bu mening fikrim. Xudodan hech qachon ustun kela olmaysan. Assalomu alaykum muhtaram prezidentim. Men mana o'ziz meni YouTube'ga chiqib, o'zi serial qilyapman. Sizdan qat'iyan men iltimos qilib qolar edim. Surxondaryo Muzrobot tumani Navruz mahallasiga shaxsan o'zingiz kelib, ko'rib, kuzatib, mana shu ishlarimizni yo'lga tushirib berib, bizlarga mana shunaqa yaxshidan yaxshi sharoitlar qilib, yo'llarimizni asfalt qilib berishlaringizni, ko'chalarimizga yorug'lik qilib, svetlar o'tkazib berishlaringizni so'rab qolar edim. Keyin bizlarga bir ish bilan bir yaxshi nimalar qurib, ko'tarib, mana shuncha mana shu Muzrobot tumanini qancha odamlarini, 1000dan ortiq odamlarini, 2000dan ortiq odamlarini ish bilan ta'minlab joylashtirishlaringizni qat'iyan nima deydi, iltimos qilib so'rab qolar edim. Hozir shunchalik stressdaman, lekin bu Muzrobot hokimimiz, xotin-qizlar rahbari Fotima Nurburodova Fotimaga umuman ham inson odamchiligi yo'q bulardi. Bu sizdan keladigan narsalarni bular yeb charchamayapti, charchashmaydi. Bu amaldorlar bir-birini qo'llab, bir-biriga poddeshka qilishda ham charchamayapti. Bir-birini aybini mana prokurorimizga ham yozib tashlaganmiz xatimizni. Mana shu 4-ta xat tashlaganman. Shu 1 oy bo'lyapti. 1 oydan beri xo'p, shuncha vaqtdan beri o'rganmayapti, o'rganmayapti. Arizamga javob kutyapman, javob kelmayapti. Nima uchun bular yengildan yengil xuddi Fotima hayotimni qanaqa meni nobud qilib, meni hayotim bilan o'yin qilib, hayotimga qiziqmagani uchun mana shu hozirgi arizalarim mana shunday narsa bo'lyapti. Bu men Fotimani qo'lidan keladigan narsa shunchaki arizalarimni, mana shuncha arizalarimni soxta imzo bilan, soxta ariza bilan uyimga kelib rasmlarga tushirib ketib yopyapti. Buni qo'lidan keladigan narsa bu xotin xudodan qo'rqmaydi. O'zimni qari deb hisoblayapti. Sochlariga oq aralab qolgan. O'zi yoshi 60dan o'rib ketdi. U o'zi pensiyaga chiqqan o'zi. Nevaralarim borib tarbiyasi bilan shug'ullanadigan inson u uyga kirib, 7 qavat ko'rpachani ustiga o'tirib, umumaligini qilib o'tirish kerak. Lekin yoshlarga bo'shatib berishini men qat'iyan talab qilaman. Uni umuman ishlamasligini xohlayman. Chunki u hokimimizni so'zi ham, tishi ham o'tmayapti. Sizga o'xshagan hokim bo'lgan 5-6tasini boshini yib almashtirtirgan. Chunki u izim kuchli deyaptimi, lekin senda xudodan ustun kela olmaysan, Fotima. Bu mening fikrim. Xudodan hech qachon ustun kela olmaysan. Har bitta qilgan ishing uchun, har bitta mana shuncha qizlarni juvormay qilganing uchun, har bittasi mana meni hayotim bilan o'yindan o'yin qilganing uchun Alloh senga jazo berishlarini men qat'iyan so'rab qolaman. Shunchalik so'raymanki, Xudoga seni topshirib qo'yibman. Xudoga Xudodan boshqa ishonganim yo'q meni. Mana shu 10 yildan beri musofirchilikda ishlab kelib, peshina termim bilan bolamni usti boshi qilib, qorinni qilib men boqqan bo'lsam, yolg'iz boshim bilan, yolg'iz ayol bo'lib ishlaganman. Men yolmayman. Birovni tualetini tozalaganman, birovni onasiga qaraganman, to'shakka mixlanib qolganda birovni bolasiga qaraganman. Xullas kalom, ishlaganman. Mana ishda uyati yo'q deydi-ku. Mana ko'cha ara supurganman, teplisalarga ishlaganman. Xullas ishlamagan ishim qolmagan meni. Ishlaganman. Mana o'sha vaqtda qornimdagi bolam bilan borganimda, o'sha yurak ostimdagi vujudim, o'sha bolam
yurak urup turganini osha Fotima opadan eshitgan gaplarimni hali-haligacha o'zimga kela olmayman. Faqat shu ishlagan bo'lsam o'zimga yaxshi bo'ladi, bu kunlar unut bo'ladi, yaxshi bo'ladi deb o'zimga faqat dalda berib kelganman. Menga osha gaplar quloq ostimdan ketmaydi. Bolamni nobud qilishlarini, abort qilishlarini so'ragan, lekin o'zimni qat'iy ham o'zimni fikrimga qolganimdan juda ham xursandman. Agar osha kallasi yo'q, osha ahmoq ayolni gapiga kirganimda, men mana shu qizlarning hayotida bo'lib osha bolamdan ham ayrilib qolar ekanman-da, men shunaqa bo'lar ekanman, lekin boriga shukr qilaman, shu Allohning bergan menga ne'mati. Aytyapman-ku, o'zimni tutib tura olmayapman. Qanday ko'rib turib, qanday indamay o'tiribsizlar, ey Xudo. Nima uchun chora ko'rmayapsizlar bu Fotimaga? Nima uchun? Men shaxsan buni ishlamaslikni so'rayman. Ey Allohim, nima deydi? Hozir faqat o'zimga sabr tilashdan boshqa ishim ham qolmadi. Mana shu chiqqan videolarim hammasi serial bo'lib ketyapti. U menim chorasi chiqmayapti, chora ko'rilmayapti. Hurmatli amaldor senatorlarimiz, mana shu Toshkentlardan kelishlarini xohlab qolar edim. Tekshiruv, mana shu prezident deb ko'rayotgan bo'lsa, mana shularga chora ko'rishlasin, iltimos qilib so'rab qolaman. O'shanda borganman, men shar'iy nikohim bor, lekin zakisim yo'q. Yerim 3-4 joydan pressing, katta pressingga pul olgan. Shu men prezidentni orqasidan oilam buzilyapti, u kun ora janjalimiz ko'p bo'lganligi uchun zakisdan o'tmayapti hujjatlari. Prezidentchilarga zalogga berib tashlagan, yordam qiling deb men bir emas 3-4 marta borganman u ayolni oldiga. Esimdan chiqmaydi bu kunlarim. Nima deydi? Shunchalik o'sha narsani eslatsa, iltimos qilib so'rab qolaman. Ko'rib kuzatayotgan bo'lsalaringiz, nima uchun qo'l qovushtirib qarab o'tiribsizlar? Nima uchun chora ko'rmayapsizlar bu ayolga? Meni xo'p ishlatibdi bu Asadov Ergashdi, gapirilgi yo'q. Men ish haqimda so'rab nima qilganman? Unga Xudoni aytgani bordir. Xudoga soldimmi insonni ham? Xudoga soldim. Shuncha davlat narsasini yeb to'ymayapti, yeb to'ymayapti bular. Mana kecha uyimga ikkita ayol, ikkita erkak kelyapti. O'sha ayolni bittasini taniyman. Bo'ri ko'p ekan, deputat deb o'zini tanishtirdi, lekin mana shuncha yildan beri men uyga faqat ish deb kelsam ham 3 kunga, 1 haftaga kelib ketar edim. Uncha ko'p qolmas edim. Haqiqatan shu 10 yildan beri o'sha musofirchilikda yurganim uchun kecha bilyapman. Bu opani kecha bilyapman. Men deputat bo'lib ishlashimni kecha bilyapman. Lekin bu ayoldan nima deydi, yuz xotir qilib quvib solmadim. Kelgan odam kelgan bo'lsa o'zini tanishtirmay, muomala qilmasdan osmondan tushganday bu qo'pollik qilgani uchun, tazyiqlar qilgani uchun men haqiqatdan quvib solganman. Kelgan insonni 4 kishi kelgan. Birinchisiga Asadov Ergash Jahongir, keyin mana shu Xayrulla sektor kelyapti, rasmga tushirib olib men hukumatdan keldim deb, keyin undan keyin nima kelyapti, Rahmatullo Kotib kelyapti, bir yoshroq yigit bilan qo'liga 3-4 qog'oz. Ber qo'lingdagini, men ko'rib kuzatay. Nima narsa desam, o'sha arizangiz bilan tanishtirib o'tdim. Sizga subsidiya uy deyapti. Men subsidiya uy agar pulim bo'lsa, sizlarga vabshe murojaat qilib o'tirmas edim. Lekin men o'sha narsani yolg'iz ayol, yolg'iz boshim bilan ishlab charchaganim uchun, mana shu yerdan bu yerga sakrab yurishdan charchaganim uchun men doimiy ish, stajli ish deb uy deb so'rayapman. Men uy deb so'rayapman. Keyin meni uyimga kelyapti o'sha Murod opa. Shu vaqtgacha bilmaganman opani. Oldida ikkita erkak. Odamchiligi bor ekan, yaxshi ekan, muomalasi yaxshi ekan, o'zini tutishlari yo'qdi. O'sha uchun men insonni eshitib o'tdim, quvib solmadim. Kelgan bo'lsa haqiqatan quvib solganman, muomalasi yo'q, xarakteri yo'qligi uchun men quvib solganman. Mana bir qop va'dalar berib ketdi, uni amalga oshishini
so'rab qolar edim, amalga oshadimi, oshmaydimi bilmayman. Rasmlarga tushirib oldi, 2-3 ta u kishilarda videolari bor, rasmlari bor, tushirib olganmiz. Agar ularni ham ko'rib kuzataman, agar foydasi bo'lmasa ularni ham YouTube ga chiqaraman. Men har bitta kelgan insonni rasmga tushirib olishga harakat qilyapman, videoga tushirib olishga harakat qilyapman. Mana sizlardan haqiqat, sizlarga mana shu narsani so'rab qolar edim. Kim uyimga kelishdan qat'iy nazar dokumentini taqdim qilsin, o'zini tanishtirib o'tsin, qayerga ishlashini aytsin. Fotimadan mana bu past odamimiz, Fotimadan tepari, teparoq ishlaydigan respublikadan keladigan tekshirishlarni, mana shularni ilib olib otib yuborishlarini men qat'iyan talab qilaman. Umuman ham haqqi yo'q bu hokim. Hokim ham inson emas ekan. Hokimni ham so'zi o'tmayapti bu Fotimaga. Fotima, sizga o'xshagan 6 tasini boshini yegan bo'lsa, siz ham ketasiz, sizning o'rningizga Fotima o'tiradi, shunday gaplar bo'lyapti. Nasib bo'lsa, o'lmasak, ko'rsak, kuzatib o'taveramiz. Lekin men to'xtab qolmayman, men chiqib boraman Toshkentgacha, televiziyaga chiqib boraman. Kutasizlar manakay. Men o'zi serial bo'lyapti, serialimni iloji boricha 100 ga yetkazishga qaror qildim. Shunaqa bo'lyapti. Mana ko'rib qo'l qovushtirib, ko'rib kuzatib o'tiribsizlar. Kulmayin sizlarga, maymunini tepman bilmayman. Endi nima uchun chora ko'rmayapsizlar? Nima uchun harakat qilmayapsizlar? Mana arizamga ham 1 oy bo'lyapti. Nima uchun javob kelmayapti? Nima uchun nima bo'lmayapti? Mana sizlardan so'rayman. Menga berib ketgan bir qop va'dasi amalga oshmayapti bularni. Haqiqat so'rayman, haqiqat. Haqiqat bormi biz Surxondaryoga? Ey Allohim, bularga insofni berishini Allohdan so'rar edim. Har bittasini ko'zi ochilishini so'rar edim. Nafslari yig'ilib, Xudoyjon, xalqim, xalqim degan hokimim, xalqim bu mening xalqim, buni orqasidan men oylik olaman, buni orqasidan davlatdan men oylik olaman, bolamga olib borib non yig'izdiraman degan gap borib tegsin-da mana hokimimizni kallasiga borib tegsin-da. Mana shu qo'l ostidagi ishlaydiganlarga chora ko'rishlarini men qat'iyan so'rab qolar edim. Hokim bova, bu gap sizga ham tegishli. Ko'rib, kuzatib, qo'l qovushtirib, qarsak chalib o'tirganingizga mingdan ming rahmat deyman. Boshqa narsa deya olmayman. Boringizga shukr deyman. Bilmasam sizlar men sizlarga xola-xola o'ynayapmanmi yoki sizlarga maymun o'ynatyapmanmi? Ko'rib, kuzatib, kulib o'tiribsizlar. Serialim cho'zilib ketyapti, lekin qo'lidan kelmaydi deb o'ylayapsizlar, men qilaman. Mana qilaman. Tomosha qilaveringlar. Qaytishi yo'q. Men o'sha aytib o'tgan narsalarimni qilib bermasang, qaytishi yo'q. Fotima, bu senga tegishli. Xudodan topishingni men so'rab qolar edim. Menga har bitta ko'nglimni og'ritgan gaplaring uchun Xudodan senga shunchalik nima topishlaringni so'rayman. Xudoga soldim seni. Senday ona, senday mo'ma. Sochingda oqi bilan yurib ham charchamayapsan. Yoshlarga bo'shatib bermayapsan, ishingda baraka topgir. Insobing bo'lsa, mana betmi, mana bu nimani terisi bo'lib ketdi. Xudoyim, hammalaringa meni ko'rib kuzatayotganlar endi nima deydi, amaldorlarimiz ba'zilariga, lekin hammasi unaqa insonlar, yaxshi insonlar bor deb o'ylayman. Lekin bu gaplarim sizga tegishli emas, bu gaplarim Asadov Ergash, Hayitov va Dilorom, mana shu Nurmurodov Fotimani bu gapni bir cheti hokim bo'lganiga ham borib tegadi. Qolgan amaldorlarimizga tegmaydi, lekin amaldorlarimiz ko'rib kuzatayotgan bo'lsa, o'sha Fotimani gapiga kirib, hamtovoqlikni yig'ishtirib qo'ysin-da, bas qilsin-da, qonun bilan ish qilishlarini so'rab qolar edim. Mana sizlarga haqiqat. Sog' bo'lingiz.